Biz kimmiz? Biz Norland Online Clinic xalqaro tibbiy turizm sohasida professional xizmat ko'rsatadigan kompaniyamiz. Bizning maqsadimiz sizni Hindistondagi eng malakali shifokorlari bilan bog'lab, jiddiy kasalliklarni xavfsiz va samarali davolanishni ta'minlash. Biz bilan ishlayotgan shifokorlar Hindistonning eng katta klinikalarida faoliyat yuritadi. Mingdan ortiq operatsiyalarni muvaffaqiyatli o'tkazgan va xalqaro tan olingan mutaxassislardir. Biz quyidagi yo'nalishlarda bemorlarga yordam beramiz: jigar transplantatsiyasi va gepatologiya, onkologik jarrohlik saraton kasalliklari, buyrak transplantatsiyasi, travmatologiya va ortopediya, urologik muammolar, ginekologik saratonlar, qiyin va kam uchraydigan kasalliklar. Bizning jamoamiz siz uchun eng yaxshi shifokorni tanlaydi, davolanish rejasini to'g'ri tashkil qiladi, vizadan mehmonxonagacha, tarjimadan ovqatlanishgacha hammasini yelkangizdan oladi. Siz va yaqinlaringizni o'zini Hindistonda begona emas, balki ishonchli qo'llarda his qiladi. Sog'liq bu katta boylik. Biz uni tiklashga va saqlashga yordam beramiz. World Online Clinic.